Bismillah, birodarlar, Kia K5 2016, shunaqa zo'r mashina ko'rib qo'ydim. Monster Koreyadagi student akalarimiz, Y9 akalarimizga narxi bor, шоколад narxda. Endi расход i. Birodar, расход ini ayting, qanaqa bu? Dostonbek aka, mana Assalomu alaykum. bitta ko'rsanglar bo'ladi. Кусок da где-то 5-6 litr 100 kilometrga. Shahar ichida taxminan shu 8 litr atrofida расход qiladi. Akalar, 5 litr bilan 100 kilometr yuradi. Meni gaz bilan bunaqa ko'p yurmasa kerak. Endi bu benzinmi yoki солярка mi? Shunaqa эконом bo'lsa, qaysi biri bunaqa? Bu aniq bilaman, gaz unaqa эконом bo'lmaydi-da. 1.7 dizel aka motor, 7 ta коробка li. Shu Turbo. Turbo. 1.7, akalar, turbo. Ana shuning uchun ham bu ancha эконом ekan. Ballonlarni almashtirish shart emas, shunday minsa bo'laveradi deyapti. Endi bitta yoqib ko'rsating buni, Dostonbek. Bir yonishlarini ko'raylik. K5 ni bilasizlar, u ichilarini. Endi bitta yoqib ko'rsatamiz sizlarga. Mashinani chiroyli holatda ko'rib beryapman. Narxlari шоколад holatda, bitta oxirida aytib o'tib ketaman. Endi buni скорость i nechta buni, Dostonbek? Вообще gap yo'q. Yettalik yonishlarida вообще muammo yo'q. Akalar, orqa tarafdan bitta ko'rsatib beraman. Sizlar uchun bo'lyapti bu. Bitta like taqillatib bosasizlar, pastga nomerlarni qo'yib qo'yaman. Shitirlatib telefon qilib gaplashsanglar bo'laveradi. Lekin расход ancha kam ekan, o'zimga ham yoqib qoldi. Lekin turishi bor-ku. O'zbekistonda Gentra bo'lsa, Koreyada yaxshi bilishadi. Kia K5 deganda, mana shu bo'lsa yomon bo'lardi degan mana shu Kia K5 bo'ladi. Akalar, ko'ringlar, вообще мощный holatda sizlarga chiroyli qilib ko'rsatib beryapman. Telefon qilib bog'lanib olsanglar bo'laveradi. Narxlariga keladigan bo'lsak, 3 700 000 qilib qo'ydik. Xotirjam bo'lasizlar, kelasizlar, minasizlar, tekshirasizlar, yoqsa keyin olib ketasizlar. Bemalol kelib, ko'rib, tekshirib olsanglar bo'laveradi. Sizlar uchun maxsus bo'ldi Koreya avtobozoridan.